yillar davomida Ilhom Farmonov o'sha biz bilgan Ilhom Farmonov ko'rinishi ham o'zgarmaydi, yo'nalishi ham o'zgarmaydi. O'sha o'zingizga hech qachon xiyonat qilmadingiz. Bu ma'noda. Balki xiyonat emas, lekin balki nimanidir o'zgartirib ko'rish kerakmi-da, Ilhom aka? Ko'p ijod qilganimizda, har xil yo'nalishlarda ijod qilib ko'rganmiz, shoirlar bilan boshqa keyin qo'shiqlarni ham o'sha aranjirovkalari, yo'nalishlari, ijrolarini ham aytib ko'rganmiz. Baribir o'zimga mana shu yo'nalish yoqqani uchun sahnada ham ijro etganimda ham o'zingiz erkin his qilasiz. Eshitganimda ham o'zimni erkin his qilaman, shuning uchun shunga o'zingiz aytganingizdek vafodor bo'lib qolganman shu yo'lga. Tushunarli. Endi biz sizni tanigan paytimizda o'sha sinchalaklar bilan kerak bo'lsa taniganmiz. Nima deydi, to'y hashammi, tantanami, tadbirmi, nima bo'lsa o'sha sinchalaksiz o'tmas edi. Sinchalakka o'ynamasak iloji yo'q edi. O'sha ilk taniganlarimizda, undan keyin undan ham yaxshi qo'shiqlar chiqdi albatta. Yillar davomida o'sha bitta darajani zo'r ushlab turgansiz. Bu nimani mehnat deysiz hozir, bilaman. Bu mehnat deysiz. Yo'q, undan tashqari yana nimani evaziga bu? Bilasizmi? Avvalambor o'zim ham ustozim ham otam bilan ko'p menga nasihat qilardilar, o'g'it berardilar. Shu san ko'proq e'tiborga oladigan, ardoqlaydigan shu xalq bo'ladi. Xalq bilan chiroyli, samimiy munosabatda qolaversa, san xalq bilansan dedilar-da. O'zim ham nima deydi, ja ko'p ijod qilmasam ham, lekin o'sha borgan joyimda har bir xonadonga boraman, boshqaga boraman. Samimiy munosabatda, chiroyli qo'shiqlar, yurakdan, sidqi dildan xizmat qilganimizga ham unaqa ja reklama qilib, yangi qo'shiqlar aytmasak ham ish qilib, har kuni nima deydi, xizmatdamiz-da. Endi qarang, shu joyga yana bitta fikr keldi. Rahmatli Bobo Tasomov Abzurasiyalari bor deysizda. Bular oyilar juda yaxshi ko'rishadi Ilhom ham. Ilhom ham yaxshi ko'radi shu. Yonlariga o'tirib olib, oxirgi pensiya pullarini olmaguncha Ilhom ketmaydi deb hazillashuvdilar. Men pensiyalarni olib, uchastka qurdim, mashina oldi deydi. Haqiqatan nima deydi, o'sha gaplari to'g'ri. Onalarimizni chiroyli duolari, ularni o'sha hadiyalari barakali bo'ladi. Shuning uchun ham Xudoga shukr, mana kimdan oldi, kimdan orqada shukr. O'zimizga yarasha xalqimizga xizmatini qilib. Yoshlar sizdan ko'p narsa o'rgansa bo'ladi. Shunchaki mahorat darsini shunchaki o'tkazib yuborishyapti. Islom o'rganganmilar shunaqa mahorat darslarini? Biladi. O'g'lingiz? Biladi. Doim ko'proq billa, men bilan billa yuradi-yu. Yaxshi edi. Baribir qarab hamma narsani tushunadi, biladi. O'zi bu juda ham ko'pchilikka havas, san'atkorlarga bugun siz qatori san'atkorlarni ko'pchiligini shu farzandlari, o'g'illari yo'llariga kirishgan. Bu faxrlidi endi ota uchun, to'g'rimi? Albatta, albatta. Men o'zim dodalari o'zi havas qilardilar. Endi men donchim bo'lishi, men yosh bola edim. Bu paytda farzandli bo'lib, kichkina, har kuni xizmatga ketardik, boshqa bo'lardi. Meni donchim bo'lish kerak. Bu xudo xolisi san'atkor bo'lish kerak derdilar-deki, agar o'zida o'sha iqtidor bo'lsa, ovoz bo'lsa, endi misol uchun bir san'atkor farzandi deb turib, unda qiziqish bo'lmasa yoki iqtidor bo'lmasa, ovoz bo'lmasa, ertaga palonchini o'g'li deb nima deydi, cheka-chekalarda yurish ham bo'lmaydi. Endi bo'lgandan keyin yaxshi o'zini o'rnini, o'zini chiroyli o'sha sahnaga chiqqanda ham o'zini chiroyli ijodi, o'zini ovozi bo'lishi kerak-da endi. Shunaqa derdilar. Qaysidir konsertingizda sahnaga ham chiqqan-da? Yo'q, chiqqan, birgalikda olib chiqqan, ular o'zlari olib chiqqan. Hozir nima ish qilyaptilar? Xalq xizmatida. Endi hozir yana magistraturaga kirib, undan keyin ijod, hozir ijod qilyapti. Endi baribir hamma narsani vaqt soati keldi, ko'p billa yurdi, boshqa qildi. Boshqa bizneslar bor shekilli, ya Ilhom Farmonovda bizneslar ko'p. Shuning uchun qo'shiqqa juda berilmasdan o'sha boridan unumli, manfaatli foydalanyapti. Juda ham ishbilarmon xonanda. Yana xudo xolasa men hozir yangi qo'shiqlar ustida ijod qilyapmiz, yana chiroyli yangiliklar bilan qolaversa
chiroyli qo'shuvlar bilan xudo xolasa yana chiroyli dastur qo'ymoqchi bo'yamizni niyatimiz. Konsert dasturi. O'zi sizlar bitta katta oilada ancha buncha odam bo'lib qoldinglar, shunday aytsanglar bo'ladigan. Demak, Farmonovlar xonadonidan bugun konsert qilsa bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri. Jamalak, jamalak sochli qiz, kamalak, kamalak qoshli qiz, o'tganda o'ynaydi yurak. Duk, duk, duk. Tikilib, tikilib qo'ymas ko'z, tikilib, tikilib tindan so'z. Boshimizda aylanur farak. O'zi kichkina, o'zi sinchalak. Sinchalak, malak, sinchalak. Mittigina nozik kushim oldi ona aqlim kushim tinch, tinch, qo'ymas tinch. U qiz meni qo'ymas tinch. Mittigina nozik kushim oldi mani aqlim kushim. Farzandlaringiz bugungi kunni bolalaridi. Siz unchalik xush ko'rmagan, siz nima deydi, yo'q, menga bu narsa bo'lmaydi degan narsalar ular ko'zini yumib qoladi. Tap tortishmaydi. Chunki ularda haligi jo'shqinlik bor-da, hozir yoshlik bor. Ular ba'zi narsa, siz o'zingiz reklama qilishga uyalishingiz mumkin. Lekin ular bemalol sizni reklama qilib berishi mumkin, o'zlarini ham o'zlari reklama qilish mumkin. Shu ma'noda so'ramoqchi edim, ulardan ham o'rganayotganlaringiz bormi? Nimalarni o'rganyapsiz ulardan? Farzandlardan. Albatta, hozir mana o'zingiz aytganingizdek, internetlar bo'yicha bo'lib ketgan. Qo'shuvlarni qilsangiz, hammamlar qilib qilib beraman. Mana bunda qilsa pul tushadi, u har xil anaqalar bor-da. Qo'yaman, kerak emas o'zi. Ha, hozirgi paytdagi o'sha bolalarda endi yo'l yo'rig'ini bilishadi ular yaxshiroq. Biladi. Qo'shiq borasida-chi, san'at borasida ota keling, bu tomonni bu yoqqa o'zgartiraylik deydigan maslahatlar berib turishadimi? Yoki cho'chishadimi? Ya, endi maslahat ham qilinadi. Ko'p ijodkorlarga borganda ham Islomjon menga tushadigan qo'shiqlar bo'lsa, ada men bu qo'shiq sizga tushadi, menga aytgan deyapti. Shuni eting, yaxshi ashullar, bu birikta ashullar olib keldi, ana yaqinda Dilyaramni yangilaman degan bir qo'shiq qildik, uni ham aytdik. Islomjon tanlagan edi, o'zi unga yaratilgan bo'lgan adam etsinlar deb aytdi, yaxshi, chiroyli. Siz otangizga juda ham namunali o'g'il bo'lgansiz deb eshitganman. Ular sizdan juda ham rozi bo'lgan ekanlar. Farzandlardan sizga qay darajada qaytayapti shu narsa, Ilhom aka? Chunki shunaqa deyishadi-ku, har bir qilganimiz, ota-onamizga qilganimiz o'z o'rnida farzandlardan bizga qaytadi. To'g'ri. Endi biz ham yosh bo'lganmizdan oldin ko'p bunaqa ko'rganmiz-ku, lekin baribir nima deydi, hamma narsa qaytar ekan deyishadi-yu. Hakikaten adamların yollarda bulup, hareket kılıp, yordam berib, xursand qilishga hareket kılardım değil mi bu sen? Yani bana hazır farzandlarım kötü buldu, iş kılıp, hammasi qaraydi, bosa kıladı, ko'nimga qaraydi, birinchi navbatda, adajon nima qilaylik, nima ishi bor u deb maslahat qiladi, boshqa qiladi. Tushunarli. Har bir otaga nasib qilsin farzandi ketidan. Otangga rahmat, onangga rahmat deydi narsani eshitish har bitta ota-onaga nasib qilsin, chunki bizi harakatlarimiz ham, qo'yishlarimiz u hammasi pulli investitsiya qilishimiz ham ana shunga aslida. To'g'ri. Lekin ota sifatida, ona sifatida tarbiya berishga harakat qilamiz. O'zimizga yarasha, lekin har birtamiz o'zimizni xatolarimiz bor. O'zimiz bilgan, birovga balki bildirgan, balki bildirmagan xatolarimiz. Qaysi xatolaringiz o'g'illaringizda, farzandlaringizda takrorlanishdan cho'chiysiz? Bolaligimda shu san'atga kirib kelgan anaqa odamlar oilamizning boshchisi bo'lib, san'atkor bo'lganlarga ko'p san'atkorlar xonadonga tashrif buyurishgan, boshqa qilishgan. Keyin men musiqa maktabida o'qimaganman, boshqa qilmaganman. O'zim shu oilada o'rganib, boshqa qilib ana qilganman. O'qimaganmiz-da endi, baribir hamma narsani shu vaqt soatida o'qib, o'sha har narsani o'sha vaqt soatida qilsa, o'sha ertaga baribir kerak bo'lar ekan-da. Shulari ozgina misol uchun o'zimda bir xil payt afsuslanib qolaman-da endi. Mana shunaqa
yaxshi o'sha paytda berilib o'qmagan ekanman. Shu kerak bo'larkan, hamma narsa o'ziga yarasha. Otamiz ham aytardi, o'qigan bo'lsa qilgan, bu dedilar, menga o'qish kerak emas, boshqa bu yo'llardi, o'sha narsa baribir vaqt soat kelib, o'sha ilm, o'sha bilim kerak bo'larkan. Dildan qaydan gumonni armon qolmasin. Gumon oqqan gullarga hadik solmasin. Yo'llar qaram sog'inchdan ko'zlar tonmasin. Kulib yashay hayotda, quvonib yashay. Yashay, yashay, yashay. Kulib yashay hayotda, yashay, yashay, yashay. Quvonib yashay hayotda, yashay, yashay, yashay. Kulib yashay hayotda, yashay, yashay, yashay. Quvonib yashay hayotda. Kech asla yomonga bir marta kelamiz bu yorug' jahonga shukronalar aytingiz bunday zamonga kulib yashay hayotda quvonib yashay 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 kulib yashay hayotda yashay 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 quvonib yashay hayotda yashay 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 kulib yashay hayotda yashay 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 quvonib yashay Bir vodiyga borganmiz edi. Vodiyga bordik. Bu yerda endi xizmatlarda yuramiz, oddiy anaqada. O'sha zapsimiz, suv zapsida tarqalib ketgandi. Sizni konsertga taklif qilamiz. Marg'ilonga bordik. O'sha yerda gasensasi bor edi, sentrda. O'sha yerda turdik. Kechasi borganmiz endi. Ertalab turib, taq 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 qiladi, hamma sizni pastga chaqirishyapti. Balkonimda qarasam, odam uyilganda endi Qasdi, ha, bir qarasin, bir ko'raylik debdi. Endi qarayinda bir xudoni anaqa o'zim yosh bo'laman. Keyin konsertga borsak, konsertlarda zallarda to'lib ketadi. Issiq payt anaqa yomg'ir bo'lsa ham, biz kino teatrlarda anaqalarda bo'lsa, suvlar chakkalar tochib, yomg'ir yog'sa ham, boshqa bo'lsa ham bo'laverardi odamlar. Faqat shu tomosha qilib, mazza qilib o'tirsa bo'ldi. Xudo bir nazar qilib, shunaqa bir baxt omadni ko'rib Naki yana ijod qildik, boshqa qildik. Bu yo'lda Turkiston san'at saroyida konsert qo'ydik. Keyin xalqlar do'stligida har yili qo'yib, baxtli kunlarni ko'rganmiz. Ko'z tegmasin. Haqiqatda bu yoqimli, bularni eslash ham hattoki yoqimli. Shunaqa omaddan, shunaqa taniqlilikdan charchash mumkinmi Ilhom aka? O'sha paytda eslab ko'ring. Yo'q, yo'q. Men hech charchamasdim, biz hozir konsertlarni o'tkazardik. Hattoki Ano odamlar ketmasdan yo ana qisi olib qochib ketishardi yoki o'tib bitta xonada o'tirardi, hamma kutib o'tirardi. Shunda hamma tarqalgandan keyin tarqalmasdi hamdi. I men uzoqcha chiqib o'zim rasmga tushib bo'lsam vohima qilardi. Lekin menga nima deydi bunaqa bir xilla balki u bu deydi-yu, men qancha shu avtograf qilardik, suratga tushardik, yana ashuletib berdisa, men charchamasdim, naborot yana zavqlanardim, xursand bo'lardim. Qarang, o'sha 2003-2004 yillarda o'sha juda Ilhom Farmonov xaridorgir bo'lgan paytlar edi. Ya'ni o'sha hali aytib berganingizda qayerda bo'lsangiz odam to'planadigan payt edi. U paytdagi qo'shiqlarni tanlash didingizdan boshqacharoq edi. Yoshingizga mos, o'sha paytga mos. Bugun ham o'sha kungidagi qo'shiqlarni aytishingiz mumkinmi? Hozir shu yoshingiz shu darajangizdan turib Endi mavzularchi menda har xil mavzularda ashular bordi. Misol uchun ota-ona, do'st, vatan haqida qanaqa chiroyli qo'shiqlar bor. Hattoki chaqaloqlar haqida ham endi chiqib o'sha paytda aytganmiz. Biz radioda qo'yganda aytdik. Voy Ilhom aka, beshi to'yni ham olibdilar deganidik. Yoshli paytidan har xil mavzularda ko'p. Ko'p bizaga tushadigan bastakorlar ko'pi hozir boshqa yo'nalishga o'tib ketgan, boshqa ishga o'tib ketgan, boshqa qilgan. Ko'p menmi ijodkorlarni ijodi uncha menga ma'qul tushmayaptida endi. O'shaning uchun ham ko'proq o'sha eski ashulalar yoki ustozlarning ashulasini aytib qo'yaylik. Ijodkorlar bor edi, ular boshqa-boshqa sohalarda ishlab, boshqa qilib o'tib ketishdi-da. Balki o'chgan edim yodingdan. Shirin xayolimni Layla, Layla, seni yoningda
Judayam ko'pchilik bilan gaplashganda bugun tomoshabinni faqat hayron qoldirish kerak. Voy nima ekan, deydigan darajada hayron qoldiradigan mavzu bo'lishi kerak, musiqa ham shunaqa birdaniga e'tibor jalb qiladigan bo'lishi kerak deydi-da. Shu ma'noda so'radim buni. Didini topish yoki tomoshabin nimani xohlayotganini topish qiyin bo'lib qoldi. Qiyin, qiyin. Qo'shiqlarni ham ijod qilas, borib yaxshi ma'noli Mashrab g'azallari, ustozlarni she'rlaridan etib bosa qilsak, eshitmaydi ham uni. Nima anaqaligi ham e'tibor qilmaydi, shu baribir qanaqadir yengilroq ashulalar xalqqa tez e'tiboradigan bo'lib qo'yganmi? Bu xonanda ko'pligidanmikan, ashulachi ko'pligidanmikan yo informatsiya ko'pligidan bo'lsa kerak. Hamma har qayoqda informatsiya o'tirgan joyda ham, ishda ham, boshqada ham narsani qo'yib qo'yadi, ishlaydi, boshqa qiladi. Fikr bitta joyda emasmi? Agar sizni ijodga endi qadam qo'yayotgan paytingiz hozirga to'g'ri kelganda, qanaqa bo'lgan bo'lardi? Hech shu haqda o'ylab ko'rmagansiz, hozir o'ylab qoldim, deyman. Agar shu paytga to'g'ri kelganda, hozirgi paytdagi yaxshi qo'shiqlarni qilib, hozir mana xilma-xil pulun to'liz oldin xud sovetlar bo'lardi, boshqa bo'lardi, she'riyu, boshqasiyu, ijro, ovoz, hammasini chig'riqdan o'tkazilardi. Kiyim kechayu, sochu, hamma narsani ana qilinardi. Hozir klip qilasizmi, boshqa qilasizmi? Ketaveradi, endi sal oldingiga nisbatan osonroq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Endi baribir hamma narsa mablag'iga ham taqaladi-yu. 30 yillar bo'lib qoldi. 30 yilga yaqinlashib qoldi, adashmasam, ijod faoliyatga. Ijod faoliyatimga endi men bolaligimdan-ku, agar agar katta sahnaga chiqishim 89-yil o'sha G'iyos Boytayev, Muhriddin Xoliqov rahmatli Oxun aka. Siz necha yosh bo'lgansiz? Men o'sha paytda 15 yosh edim. Yosh ijodkor, ishtirokchi bo'lib qatnashganman. Oktyabr Mo'minov kelgan menga 3-chi studiya ko'rsatuvlari bo'lardi. O'shanda chiqishga endi unga ham hamma chiqurmasdi. Hamma chiqurmasdi. O'tda chiqsangiz keyin mashhur bo'lib qolardingiz. Shu voqealarga 30 yildan oshiqroq vaqt bo'libdi. 30 yil. Juda kichkina muddat emas deb o'ylab qarasangiz. Ham tajriba uchun, ham xulosa uchun kerak bo'lsa. Kasbim orqali, san'atim orqali orzu-havasga ega bo'ldik. Yurtga, xalqqa xizmat qildim. Tanildik, qancha joylarni ko'rdik. Hammasi nima deydi shu bizning kasbimiz orqali. Suv bo'yida binafsha bahor bilan uchrashdi. Bo'yiga yetgan qizlarga gala sovchi ilashdi. Binafsha jon binafsha kokillaring qaydarsan. Menga loyiq qiz topsang qulog'imga aytarsan. Binafsha jon binafsha kokillaring qaydarsan. Menga loyiq qiz topsang qulog'imga aytarsan. Binafsha jon binafsha ayt ayt ayta qolgin binafsha jon binafsha ayt ayt u qiz qami binafsha jon binafsha ayt ayt ayta qolgin binafsha jon binafsha Ilhom aka ko'rsatuvimizda chiroyli ananasi bor. U ham bo'lsa, mehmonimizni yaqinlaridan qisqagina mehmonimiz haqida ularni xarakteriga, tabiatlariga chizgilab berishadi. Ba'zan sirlar ham oshkor bo'ladi. Bilmadim bugun nima bo'ladi, kimdan qanday lavha olingan, lekin muharrirlarimiz astoydil harakat qilishgan. Marhamat monitorga. Ya. Bunisi nima bo'ldi endi? Hozir bilamiz. Ertalabdan Samarqandda shu soat 11-12 larda biz to'yxonada bo'lishimiz kerak. Soat 12 larda to'y boshlanadi. Ertalab 6 dan biz yo'lga chiqqanmiz. U bir oy
xuddi shu chisloda faqat bir oy adashtirib qo'yishgan, bir oy oldin chaqirib qo'yishgan, borsak boshqa to'y. U organizator aybi bilan bo'lgan o'zi. O'shanda ham asabiylashish, yo, nabarut kulib endi bo'l bo'lmasa kechqurun Toshkentda ishimiz bor edi. Kunduz edi-ku ish. Kechqurun Toshkentga kelamiz deb tursa, yo, shu Ilhom aka shu kelgan ekansiz, Samarqand ekansiz, shu tabrikka bo'lsa ham kelib tabriklab keting deb turib, o'sha yerdan xizmatlarga kirib, keyin yana kelganmiz kulishib yo'l bo'yi. Adamlarning xarakterlari juda ham yaxshi, yaxshi otalar, yaxshi sirdoshlar. Har tomonlama bizani tushunadilar, har doim qo'llab-quvvatlaydilar, bildirgan fikrlarimizni eshita biladilar, chunki shu nima xolasa maylin deb qolaversa maslahatlarni hech shoyamaydilar. Ular ham hamma qatori nima jahllar chiqib turadi. Men jahllar chiqqan holatda ham uyga borganda ham eshikdan kirishdan oldin hamma nima ko'chadagi muammo bormi, boshqa ishmi, hammasini tashlab ko'chaga yaxshi kayfiyat bilan uyga kirib ketinglar deb qardon bizga shu narsani o'rgatganlar. Adajon bilan juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Ilohim umrlar uzoq bo'lsin. Bizga bosh bo'lib, duo go'yimiz bo'lib, maslahatdoshimiz bo'lib sog'ib yursinlar. Siz juda ham o'ta tarbiyali, haligi odobli chegaradan chiqmaydigan san'atkorga o'xshaysiz. Tashqarida endi ichkaridan bilmadim. Birinchi marta siz bilan 2003-yilda gaplashgan, suhbat qilgan bo'lsam kerak. Intervyu 2003-chi yo 2004-yilda. O'shanda shunaqa savolim bo'lardi. Rejalaringiz degan savolim bo'lardi. Bugun ham shu savolni bermoqchiman. Rejalaringiz. Albatta, rejalarim juda katta. Avvalambor mana Islomjonni ham baribir o'sha yangi qo'shiqlar bilan xalq nazariga tushishida o'zim meni qarab bosa qilib qarana qilib turaman-da qo'shiq. Nazorat qilib turasan, ha? Undan keyin o'zim ham hozir yangi qo'shiqlarim ko'p. Hammasi yozilgan, bosa qilgan. Studiyalarim bor, boshqam bor, hamma narsa bor endi. Faqat shuni sal bir xalqqa ozgina ko'rsatib, undan keyin shu konsert dasturlarini qilib, qo'shiqlarimizni taqdim qilsak shuni rejalashtirib turamiz, yangi kliplar. Hozir mana tadbirkorlik deyapmiz-ku, men-ku mayli qiziqmasligim mumkin, lekin tomoshabinlar qiziqadi, Ilhom aka. Ilhom Farmonov, qanaqa tadbirkorlik ishlari bordi? Endi hozirgi paytda mana ko'rvoz yangi O'zbekiston imkoniyatlar keng. Har bir sohada. Siz qaysi imkoniyatlardan foydalanyapsiz? Imkoniyatlar keng. Uy qurib sotayapsizmi? Yo'q, unaqa narsa yo'q bizada. Mehmonxona biznesimi? Tadbirkorlikda endi yo'nalish ko'p, xudoga shukr. O'g'lingizga qarayapsiz, o'g'lingiz ruxsat bermayaptilarmi aytishga? Yo'nalish ko'p. Dada aytmang. Berzoxon, yo'nalish ko'p. Yo'nalishlarni endi har xil yo'nalishlarda hammasi shu xalqqa xizmat qilish maqsadida yo'nalishlar ko'p. Men rosa so'radim, hurmatli tomoshabin, lekin baribir aytmadilar, uddasidan chiqa olmadim shekilli. Qanaqa biznes ekanligini. Shuning uchun mendan xafa bo'lish yo'q. Oddiy shu nima deydi, xalqimizni hojatini chiqarish, xizmatini qilish, shunaqa ishlab chiqarishlar, misol uchun magazinlar, restoran, mamlaka. Nechta bo'ldi restoran? Shuni qachon aytarkin siz deb turuvdim. Nechta bo'ldi restoran? Ish qilib bor, barakasi uchun. Barakasini bersa, Ilohim ko'z tegmasin. Ilhom aka, maza qilib gaplashdim. Rahmat. Eski qadrdorlar bilan suhbat ham boshqacha. Bugun ana shunaqa suhbat bo'ldi bizning studiyamizda, o'zimizning gapda. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, xushovoz xonanda. Har qalay radioda biz shunday ta'rif berardik. Rahmat. Sizga ham rahmat taklif uchun. Haqiqatan bu ko'rsatuvni men oilamiz bilan, onajonimiz, hammamiz ko'rib o'tiramiz. Mazmunli shunaqa bir o'rinli suhbatlar bo'ladi. Rahmat. O'zim ham chiqaman deb niyat qilib yurardim. Mana bugun kelib suhbatlashib juda ham xursand bo'ldim. Rahmat Ilhom. Chiroyli mashinaqa suhbatlarda, chiroyli diydorlarda ko'rishib yurish nasib qilsin. Ilohim. Mendan qarz bo'lgan odamdan xursand bo'laman, chunki nimadir bog'lab turadi-da. Siz mendan qarzsiz, bilasizmi nimadan? Islom bilan birga kelishingiz kerak edi. Ya'ni Islomjon Farmonov bilan. Islomjon Farmonov kelmadilar bugun. Endi yana bir marta kelishga qarzsizlar. Yo'q, bo'ldi. Qarz desam, darrov qarashlari, nigohlari o'zgardi. Bilaman tadbirkor inson, bilaman pishiq inson, shuning uchun bu o'zimizning gap. Agar kimdandir qarz bo'lsangiz, faqat mehr qarz bo'ling va uni ham o'z vaqtida, o'z o'rnida to'lang, to'lay oling, ado eting. Bu o'zimizning gap. Siz bilan yana uchrashamiz. Omon bo'ling.